Salafu solihlarimiz payg'ambar alayhissalotu vassalom sahobalarini duolaridan musibatlar borasida, fitnalar borasida Allohumma la taj'al musibatana fi dinina. Salafu solihlarimiz Hazreti Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh taolodan duo qilib so'rardilar. Allohumma la taj'al musibatana fi dinina. Ya Rob, musibatni dinimizga qilmagin. Bizlarni dinda sinamagin. Ya'ni yuqoridagi oyatlarga molu dunyo, jon, meva-cheva va hokazo iqtisodiy bob jihatdan bizni agar sinasang-da, ammo bizni dinda sinamagin. Dinda musibat yetkazmagin deb aytardilar. Chunki dindagi musibat bandani dunyo va oxiratdagi musibati. Bu yil hosil ololmasak, bir yil qiynalamiz. Kelgusi yilda inshaalloh albatta hosil bo'ladi. Bu yil bir narsamizni yo'qotsak, bir molimizga, bir jonimizga bir narsa kelsa, Alloh taolo kelgusi yilga beradi yoki singan yaxshi bo'ladi, kesilgan tuzaladi va hokazo. Lekin dindagi musibat katta musibat. Dindagi musibat dunyo va oxiratni o'z ichiga oladigan musibat. Hasan Basri rahimahulloh aytadilar. Bomdod namozini bir kun tark qilib qoladilar. Bomdod namoziga bir kun uxlab qoladilar. Aytadilar. Butun dunyom ketsa ham ketsin, lekin bu bomdod namozini qazo bo'lganicha musibat menga barobar bo'la olmaydi dedilar. Ya'ni butun dunyomning ketishligi bomdodning qazo bo'lgunicha menga musibat bo'la olmaydi deb aytgan ekanlar. Eng katta musibat dinsizlik, eng katta musibat diyonatsizlik, eng katta musibat to'g'ri yo'ldan og'ishlik. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar: "A'zamul kaba'ir" gunohlarning eng kattasi, musibatlarning eng dahshatlisi "antaj'ala lillahi niddan va huwa khalaqak". Alloh taolo seni yarata turib, unga shirk keltirishliging eng katta musibat shu deb Hazrat Rasululloh aytadilar. Alloh taolo Haj surasining 31-oyatida va man yushrik billah fakannama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayr au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq deb marhamat qiladi. Allohga shirk keltirgan, xudo osmondan qulab tushayotganda yirtqich qush olib ketayotgan yoki kuchli shamol tornada olislarda uchirib ketgan kimsaga o'xshaydi deb Alloh marhamat qiladi. Kimiki Allohga shirk keltirsa, uning musibati dahshat. Uning musibati bu dunyoning narsasi bilan hech o'lchab bo'lmaydigan narsa. Alloh nima deydi? Kimiki Allohdan shirk keltirsa, tog'ning qoyasidan qulagan bandaga o'xshaydi. Chunki uning butun hayoti qulaydi. Tog'ning qoyasidan qulab o'sha qulayotgan paytda yirtqich qush uni olib ketganga o'xshaydi. Nima uchun? Yirtqich qushning odati o'ljasini yanada tepparoqqa, balandroqqa chiqarib tashlab yuboradi. O'ldirib parcha qilishligi uchun, yeyishga qulay bo'lishligi uchun. Aw tahwi bihi rih fi makanin sahiq yoki uni tornada uchirib ketganga o'xshaydi. Eng katta musibat bu shirk musibati ekanligini Alloh uqtiradi. Eng katta musibat farzlarga beparvo bo'lish, vojibotlarga beparvolik. Alloh taolo bizlarga farz qildi, moddiy va ma'naviy farzlar. Ularga beparvo bo'lish, ularni bajara olmaslik eng katta musibat. Iymonsizlik deganimizdek katta musibat. Namozni tark qilish, ro'zani tark qilish, imkon bo'la turib hajni tark qilish, zakotni bermaslik, oilamiz oldidagi burch va vazifalarimizni bajarmasligimiz, farzandlarimizni Alloh taolo va uning rasuli aytgandek tarbiyalay olmasligimiz, oila oldida, ota-ona oldida, qavm-u xesh oldida ma'naviy va iqtisodiy mas'uliyatni uddalay olmaganimiz va bunga beparvoligimiz eng katta musibatlardan. Dunyoviy musibatlar tugaydi, yangilanadi, dunyo bir-birini unuttiradi. Lekin diniy musibat bu
hech qanday evaz bilan, hech qanday badal bilan olib bo'lmaydi. Bugungi kun qaytmaydi. Bomdodni o'qidik o'z vaqtida, alhamdulillah. Bomdodni qazo qildikmi? Bu qisqa umrimizga, endi bu hayotimizga bu kunning bomdodi endi qaytmaydi. 40-chi yoshning 200-chi kunda turibmiz. 50-chi yoshning 300-chi kunda turibmiz. Bu 300-chi kun, 200-chi kun bir marta bo'ladi hayotda. Kunlar ikki marta takrorlanmaydi. Eng katta musibat mana shunday. Xususan musibatlardan banda gunohga, ma'siyatga beparvo bo'lishligi. Gunohu ma'siyatlarga beparvo bo'lmoqimiz, gunohlarni bemalol qilmoqligimiz eng katta musibat. Ko'zlarini gunohdan ko'r bo'lishligi. Tillarning gunohdan soqov bo'lishligi, quloq haq bilan botilni ajrata olmasligi, qalb oq qorani farqlay olmasligi nihoyatda katta musibat. Alloh taolo shuning uchun ulaika kal an'am balhum adal, ular chorpolar kabi, vaholanki chorpodan ham battar ular. Nima uchun? Haq bilan botilni ajrata olmaydilar. Musibat ustiga musibat ularga ziyoda bo'lib boraveradi deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. Azizlar, qiyomat yaqinlashsa, zamon oxirlashsa, haqiqatlar, mohiyatlar o'zgaradi. Qiyomat yaqinlashsa, haq bilan botil aralashadi. Oq va qora qorishadi. Odamlar bir-birlariga haqni emas, uni musibatiga etadigan narsalarni nasihat qiladilar. Va nihoyat oxir Dajjol degan bir maxluq chiqadi. Dajjol haq bilan botilni aralashtirib yuboradi. Dajjolning nomi o'zi Dajjala bimana dallasa va kazzaba. Ya'ni yolg'onni chin qilib chiqaradi, qorani oq qilib chiqaradi, yaxshini yomon, yomonni yaxshi qilib chiqaradi. Oqibat Dajjolning jannati va Dajjolning o'zi bilan birga yetaklab yuradigan do'zaxi bo'ladi. Dajjol ketyapti, katta jannat, katta do'zax. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar, kimiki uning jannatiga tushsa, jannatiga xaridor bo'lsa, naq do'zaxni sotib olibdi. Kimiki uning do'zaxiga borsa, jannatga kiribdi deb Payg'ambar alayhi salam muborak hadislarida aytadilar.